raja'a kayawmin waladatuhu ummuhu. Hajj mabrurga yega bo'lgan hoji uyiga qaytib keladi misliki onasi nima bo'lsa toqqan bo'lsa, ya'ni shuncha foki sofas gunoh bo'lib keladi. Va hajj mabrurni podoshi nima ekan? Jannatda. Hoji sohiblariga, inog'alarimga, otalariga hajga ketganda aytayotgan gapim shudiki, hajj mabrur tavozu' bilan, hajj mabrur ixlos bilan qo'lga keladi, naki isrof va xudnamoliklar bilan qo'lga kelgidey bo'lsa. Bo'lmasinki sohib kecha kelib maydona havoyiga tayyora o'ltiribdi, to erta soati 9 gacha muntazirda. Hoji sohib, otajon harakat qiling o'yizga. Sohib kechalab borganim kayfi maza bermaydi. To zamoniki kunduzga bormasam va 5 ta 6 ta mo'tar gulposh lavhalarga ham hajj muborak va mo'tarlarni ko'tlariga ham nimadi? Hajj muborak bitilmasa yuraklarim qanoat qilmaydi. Qiymati joy namozlar nima vakor, qiymati soatlar nima vakor va qiymati tasbihlar nima vakorki vonamut qilinsa-ki faqat va ham baxotir zikri Alloh uchun bo'lmasa. Shu uchun marosimi va mavsumi otalarimiz, yinog'alarimizniki hajga ketganda qaytayotgan pillasida mas'uliyati iymoniy va vijdoniy har bir xayr va ulamolar, isroflar jamiyadan nima bo'lsin? Ko'tarilsin. Alloh subhanahu va taolo avval ulamolarga va amsoli o'zim da'vatgarlarga, ikkinchi umarolar, hukumatlarimizni boshliqlariga tavfiq amal bersinki, amal qilishlikka va ikkinchidan jamiya hujjoji kiromiki haji baytullohdan nima qiladilar? Qaytadi.